Do'stim, rost bo'lsa, fitness zal uchun abonement sovg'a qiling yo faqat qizlarni xursand qilasizmi? Obuna bo'lolmasangiz bo'ldi, bizlarga farqi yo'q. Do'stlar, telefonda gaplashgan obunachimiz yana keldik. Assalomu alaykum. Ma obuna bo'lib ko'pmisiz? Ko'rsating obunachilarga. Sportga qiziqasizmi? Ova, shu yosh vaqtim qiziqamiz. Uyingiz bellada o'xshaydi. Uyim o'dlikda, ova, shuning uchun kunda ishim shu. Agar men sizga hamma sharoitlari bor zalni bir oylik abonementini sovg'a etsam, so'rasizmi? Albatta so'naman, ova. Asal ustimda yetdik hozir hal qilamiz. Assalomu alaykum. Bir oylik abonement rasmiylashtirish kerak. Xullas do'stlar, yana ko'rishingiz mumkin. Biza hozir Bir oylik pro abonement rasmiylashtirdik. O'zini oldin ham bemalol zalimizdan kelib foydalanadi. Qarang, hammasi haqqoniy ekan. Haqqoniy ekan lekin, rahmat. Obuna bo'lib qo'ysinlarmi? Obuna bo'lsinlar, ova. Keyingi omadli inson aynan siz bo'lishingiz mumkin. Buning uchun kommentariyada o'z xohishingizni yozib qoldiring va videoga bir dona like bosib obuna bo'lishni unutmang do'stlar. Давайте.